Assalomu alaykum. Azizlar, mavzular PlayStation hozir endi PlayStation 3 dan boshlangan bo'lsa hammasi hozir endi ishlatilgan holatda bo'ladi. Ular ishlatilganlar PlayStation 3 ga 150 dollardan 200 dollargacha bo'ldi. Hammasi ularniki ishlatilgan holatda bo'ladi. Pamatiga qarab, xotirasiga qarab ma'nosi chiqib turadi. Bir ona yana torlarını yetediyen bu şey, torlu benim yengileri var. Yengileri 500 GB'liği 280 dolar, 1 TB'liği 500 dolar, 1 TB'liği oyunları var. Ben de 5 ile var, yani bilenem diskovetliği var, diskovetsizliği var. İki kıl varyantı var. Diskovetsizliği oyunları bulan 800 60 dolar, diski vötlüge 900 dolardan sarp aşağıda. Yani diski vötlüge topa zakezge oyunu yazdırken. PlayStation 4'ü işletilgen halette gülere yan bu. İşletilgenleri en kan yarısı 250 dolardan 350 dolar geçer. Bu da işletilgen halette gülere hangisi 1 TB. 500 GB ileri yan bu, onları 500 GB ileri 250 dolarına 300 geçer. Yani oyunlar yakalar, nakit kuralı. Şimdi bunlara 3'ü, PlayStation 3'ü cüftüler var. PlayStation 3'ü cüftüleri, yengisi, en maksimum olaktagisi nakı 10 dolar. Kıtay ekliyor. Orijinali yengisi çıkmıyor koygan. Orijinali yengisi çıkmıyor koygan. Fakat yine işletilgen halette yaş halette isim topsa buladı. Bu da 30 dolar. Yani numara sorulu buladiyen bursa telefon kalıp numaramızı buladı. Telefon kalıp numara sorulu bursa bir orası da. Yani kobra hazır PlayStation 4 ga qiziqishyapti. 4 ga ko'proq endi o'sha ishlatilgan holatdagilar. Ular ham o'yin yozadigan, yozilmaydigan variantiga qarab 400 dollargacha endi ana o'yinni bemalol yozsa bo'ladiganlari bor. Yana nima? Keyin remontlari bilan shug'ullanamiz. Hammasida remontlari bor. Joystiklar, ko'proq joystik remontlari bor. Aparatni o'zlarini remonti bilan shug'ullanamiz. PlayStation o'zini remontlari bilan, o'yin yozishlari bilan. PlayStation 4 laga o'yin yozish o'zingizlarning tanlov o'yinlarga bog'liq. Xo'p, yana nima? Tushuntiradigan bo'lsa, qolgan savollar bo'lsa yana savollar bo'lsa berib, nomerimizga bor. O'yinlarga keladigan bo'lsa, PlayStation'larni ko'proq mana bu uchlarda PlayStation 3 larning o'yini doim oladigan odamga o'yini bilan qilib beramiz. Bularda o'yin hech qanaqa muammo yo'q. Keyin bularga o'yin yozish xohlagan payt kelib 10 ming so'mdan bir dona o'yin yozilib ketaveradi. Kelsangiz o'yinlarni ko'rsatiladi klientlarga. Tanlovga qarab yozib beraveramiz. Nechta yozdirishadi. Ama bu PlayStation 4'larda bunun iki xil versiyası var. Bunu vizlon qilingan versiyası ham bo'ladi. Vizlon qilingan versiyası da xuddi PlayStation 3 ga o'xshab bittalar qo'shib boshqa qilib yozib ketaveradi. Uni endi talabiyaniga qarab. Masalan, ana vizlon versiyaligida vizlonni qilib beradigan bo'lsa, o'zligida bo'lsa, o'zliginikini ham qilib beraveramiz. Klientlarning o'zinikini. O'yini 30 ming so'mdan bo'ladi. Vizlon versiyaliginiki. Tashkilasi vizlonni qilib berish 100 ming so'm. Keyin yana yengilarida shuna bo'lsa bo'ladi. Yengisida mana mana bu spiskadagi o'yinlar bo'ladi. Standart qilib yoziladigan degani
FIFA, PES, UFC, Mortal Kombat, GTA standart. Bu yog'iga mana bular bonusni qo'shib yozib beriladi. Bular mana bu 5 ta o'yin standart. Bular har doim bo'ladi mana shu 5 ta o'yin har doim bo'ladi. PlayStation 4 Pro'si hozir yangi chiqmay qo'ygan. 4 Pro'si faqatgina Koreyadan kelyapti. Bularni ham o'yini bilan qidiramiz. Hozirgi narigi 1 terabaytli slimga o'xshab, o'yini bir xil bo'ladi. Standart qolgani ikkita o'yinida farq qilaveradi. Bular faqat ishlatilgan holatdagisi qolgan. Yangi qolmagan bular. Bularni 2021-yil chiqarmay qo'ydi. Oldingi dekabr oyida uni to'xtagan. Bularni joystigi hozir narxi o'sib ko'tarilib qoldi. Joystigi PlayStation 4 ga $75. PlayStation 5 ga u ham narxi hozir bir xil bo'lib qoldi. Kelovniki $75 hozir kelovniki ham. Narxi o'sib ketdi. Endi hozirgi pandemiya holatida boshqada endi zavodlarimiz ishlashi ham kamaygan. Shuning hisobiga narxi sal ko'tarilib qolgan. Olib kelish ko'pchilik olib kelmayapti. PlayStation 3 ham doim bor. Doim sotuvda bo'ladi. Bularga hammasiga o'yin yozish kerak bo'lsa, tanlov uchun yoziladigan bo'lsa, o'zingizlar tanlab yozadigan bo'lsa, yozdiraman desangiz, unda faqatgina zakazga qilib beramiz. Boshqa nol doimiy bo'ladi, hammasi o'yini bilan bo'ladi. O'yinsiz holatdagilarni ko'pchilik olmaydi, nimaga? Unga baribir olgandan keyin uyda nimadir o'yin o'ynash kerak. Disklarga keladigan bo'lsa, PlayStation 4 larniki qimmat. $20-30 $80 geçer. Bularga o'shaning uchun ichiga ko'pchilik yozdirib oladi. Qolgan mayda chuydalari, nimadir savollar bo'ladigan bo'lsa, telefon qilsangiz, tushuntirib beramiz. Hozirgi tushuntiradigan narsa shu. Bitta Pro'ni yangisi yo'q. Qolgan hammasida yangisi bor. Uchi bilan Pro'ni yangisi bo'lmaydi. Bularning yangisi yo'q. Faqatgina 4 bilan 5 ga yangi bor. 4 slimmi ishlatilgan holatdagilari ham ko'p. Bular ham yaxshi holatda, bularga ham garantiya beramiz. Hammasi tayyor bo'ladi. O'yinlarni qilib beramiz.